dolzarb qirq kunlik tadbirlar doirasida andijon viloyati hududida pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish borasida viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda boshqa hamkor tashkilotlar bilan birgalikda tizimli ishlar olib borilyapti chegara hududlarida bozorlar savdo markazlari ko'ngilochar maskanlar o'quv muassasalarida ikki ming to'rt yuz o'n marotaba reyd o'tkazildi natijada bir yuz o'ttiz to'qqizta holat aniqlanib jami ikki yuz ellik to'rt ming to'rt yuz o'ttiz olti dona pirotexnika vositalari ashyoviy dalil sifatida olindi shuningdek olib borilgan profilaktik tushuntirish ishlari natijasida 700 yuz dona pirotexnika vositalari ixtiyoriy ravishda topshirilgan aniqlangan holatlarning yetmish beshtasi bo'yicha ma'muriy choralar ko'rilib oltmish uchtasi bo'yicha to'plangan hujjatlar sud organlariga taqdim etildi huquqbuzarlarga nisbatan yigirma besh million so'mdan ortiq jarima qo'llanilgan bundan tashqari mahallalarda korxona va tashkilotlar hamda ta'lim muassasalarida 1720 ming yetti yuz yigirma marotaba profilaktik uchrashuvlar tashkil etildi hozirda pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashishga qaratilgan tezkor profilaktik tadbirlar jadallik bilan davom ettirilyapti